aniq bilaman, hamma videolarimizda tomosha qilasiz, lekin bitta oddiygina obuna bo'lishni unutib qo'yasiz. Bizga obuna bo'lib qo'ying, bundan ham qiziqarli videolarni qo'yib boramiz. Generatorimizni ham ancha bitkazib qo'ydik. Hozir kraska qilishga tayyor qilib qo'ydim. Generatorimiz ikkitasi ham trubadagi oddiy uydagi past davleniyali gazga ishlaydigan qilib yasaganmiz. Bizning ishimiz doimiy, davomiy bo'lish uchun siz azizlarni shunaqa qo'llab-quvvatlab turishingiz, bizga oddiygina shu obuna bo'lib qo'ysangiz ham biz ishimizni rivojiga hissa qo'shgan bo'lasiz. Chunki shuni ko'pchilik ko'rsa, xudo xolisa bundan ham mukammal qilish uchun maslahatlarni berishadi. Bu bitta siz uchun yo biz uchun emas, butun xalq uchun xudo xolisa xizmat qiladigan narsani yasab chiqamiz. Chunki kuniga 8 soat, 10 soatdan ishlatib, oddiy arzonroq gazda, vodorodda ishlatib shuni yo'lga qo'yib olsak, nima ishga bo'lsa ham ishlatsa bo'ladigan narsani ishlab chiqamiz, xudo xolasa.